Juventus. Inter, Barça e il Real. Inter, Barça e il Real Madrid. Assalomu alaykum muhtaram qalam muxlislari. Bugun siz azizlarga biz Shvetsiyada yashayotgan dindagi birodarlarimizdan biri, islom dinini qabul qilgan shved, asli shved bo'lgan birodarlarimizdan Albin birodarimizni taqdim etmoqchimiz va u kishi bilan biroz suhbatlashmoqchimiz. Muhtaram birodarimiz Albin, sizga birinchi o'quvchilarimiz tomonidan kutilgan savolni bermoqchimiz. Siz kimsiz va qachon musulmon bo'ldingiz? Ismim Albin. Musulmon bo'lganimga 6 yil bo'ldi. 2012-yilda islom dinini qabul qilish sharafiga erishgandim. Allohga shukr. Hozir shved musulmonlari tinchlik va adolat uchun degan musulmon tashkilotda ishlayman. Ikkinchi savolimiz, sizni musulmon bo'lishga nima undadi? Musulmon bo'lishimga bir necha narsa turtki bo'ldi. Birinchisi, islom haqiqatan ham Allohning dini ekanligini va Alloh tomonidan himoya qilinganini ko'rdim. Axir bu dunyoning bir yaratuvchisi bo'lishi kerak-ku. Va o'sha yaratuvchi bizga o'z so'z ta'limotlarini yetkazishi kerak, to'yinki biz bu dunyoda ularga ko'ra yashaylik. Islom bizga qay shaklda yetib kelganini, Qur'oni Karimni qay tarzda saqlanilgani, kundalik hayotda bizga namuna bo'ladigan islom payg'ambari Muhammad alayhissalomning hayoti tafsilotlari ham qay tarzda saqlanib bizga yetkazilganini ko'rganda inson o'z-o'zidan bu yaratuvchining o'zi bizga istab yuborgan ma'lumotlar yig'indisidir degan xulosaga kelmay iloji yo'q. Endi bizga tushadigani o'sha ma'lumotlarga amal qilishdir. Men biroz oldingi suhbatlarda, yoshlar bilan o'tkazilgan suhbatda shuni angladimki, sizning hayotingizda musulmon bo'lishdan oldin futbol juda katta rol o'ynagan. Masalan, Juventusga siz muxlislardan ekansiz. Juventus, Inter, Barsa ellari, Inter, Barsa ellari yomadi. Bugun musulmon bo'lgan Albin birodarimizning hayotida futbol nima rol o'ynayapti va uning hayoti musulmon bo'lishdan oldin va keyingi hayoti asosiy farqlar nimada bo'lmoqda? Futbol mening hayotimda juda katta rol o'ynagan. Hozir ham futbol matchlarini tomosha qilib turaman. Ba'zan o'rtoqlarim bilan o'ynayman. Bunda endigi niyatim qiziqarli bir jismoniy mashg'ulotda qatnashish va badan tarbiyadan iborat. Axir Alloh bizga bergan tana ham omonat. Unga yaxshi qarashimiz lozim. Albatta, hozirda avvaldagichalik futbolga vaqtim yo'q. Faqat do'stlar bilan fursat tug'ilib qolganda o'ynaymiz. Undan tashqari musulmon bo'lganimdan keyin hayotimda muhim birlamchi deb bilishim lozim bo'lgan ishlar borligini angladim. Yaxshiroq jamiyatga erishish maqsadidagi turli faoliyatlarda qatnashish va musulmonlarni yaxshiroq tashkilotlashish uchun bo'lgan harakatlardan keyin boshqa ishlarga yetarli vaqt ham qolmaydi. Asosiy farqlardan biri shuki, islom va Alloh bizdan nima istayotganini anglagandan keyin kishi har bir ishini Alloh ma'qul ko'radigan tarzda va yaxshi niyat bilan qila boshlaydi. Islom insonga har bir ishni ongli tarzda qilishni o'rgatadi. Shubhasizki, odamlar qaysi dinga mansub bo'lishlaridan qat'iy nazar, ko'plab ishlarini bir xilda qilishadi. Ammo musulmon hatto shu kabi ishlarda, masalan, o'qishida, ishida va hatto futbol o'ynashida ham to'g'ri niyatga ega bo'lishi lozim. Bularning har birida Allohga yaqinlashishiga va u bilan doimiy bog'liq bo'lishga urinishi zarur. Biroz oldin siz bu yerdagi o'zbek zabon musulmonlarni yoshlari va ayni damda boshqa ya'ni o'zbek bo'lmagan musulmonlarning yoshlari bilan uchrashuvda bo'ldingiz. Bizni kuzatuvchilarimiz, qalam kanali va sahifasini kuzatuvchilari dunyoning har yurtlarida yashayotgan o'zbeklar. Ularni mutlaq aksariyati, agar hammasi bo'lmasa, tug'ilgan musulmonlar. Ularga qanday
nasihatlaringiz bor, nima degan bo'lardingiz? Skulle jag ta den här tillfället i akt att lära er oss mer om religionen, att lära oss mer om islam. Men diningizni chuqurroq o'rganing degan bo'lardim. Yaqiningizdagi masjid va internetdagi materiallardan foydalaning. O'zimizni yaqinimizdagi imomlar va ilmli kishilardan o'rganishimiz kerak. Sababi hamma narsani ham internetdan o'rganib bo'lmaydi. Mana shu ilmni jumladan Alloh kim, men kimman va butun borliqda mening o'rnim va vazifam nimadan iborat kabi savollarga javoblarni o'rgangach, mana shu bilimga payg'ambarimiz alayhissalom har bir o'rinda ko'rsatganidek amal qilishga harakat qilish zarur. Zero Muhammad alayhissalomni Alloh taolo butun olamga rahm shafqat qilib yuborgandir. Ya'ni agar u kishiga ergasha olsak, biz avvalo o'zimiz, yaqinlarimiz va barcha insoniyatga, hatto butun mahluqotlarga rahm shafqat va mehr ulasha boshlaymiz. Qisqacha aytganda, Alloh bizdan nima istashini bilishimiz va ana shu ishni payg'ambarimiz alayhissalomga ergashib qilishimiz lozim. Alla människor och hela skapelsen. Sista fråga. Uzbekistan. Vad betyder det för dig? Vad har du för kopplingar när man pratar om Uzbekistan? Sunga savolimiz, hozir tug'ilgan savol. Bu kishiga Uzbekistan va uzbeklar deganda nima assotsiatsiyalar, nima bog'liqlar, nima xayollariga keladi? Shuni bilmoqchimiz. Marhamat. Mashallah, jag fått väldigt bra intryck av människor från Uzbekistan, uzbeker, som har väldigt fin akhlak och fin adab. O'sha uzbek, uzbekistonliklar deganda menga go'zal axloqli, yaxshi odobi bilan tanilgan yaxshi musulmonlar meni ko'z o'ngimga keladi. Men tanigan uzbeklar shu sifatlarga ega. Ayni damda O'zbekiston deganda Imom Buxoriy kabi qadimda islomga katta xizmatlar qilgan ulamolar yodimga keladi va albatta ularga o'z-o'zidan emas, payg'ambarimizni axloqidan, payg'ambarimizni ergashuvchilari sahobalardan o'rganilgan axloqlar bo'lib, bu ularga islomni tarqatishda yangi-yangi vazifalar, islomni tarqatishda o'zlarini hayotlarida islomni go'zal tarzda yashab boshqalarga chiroyli namuna ko'rsatish majburiyatini ham yuklaydi degan ma'noda javob berdilar. Biz shu bilan Albin birodarimizga ko'pdan-ko'p tashakkurlar bildiramiz. Siz aziz qalam o'quvchilariga esa yana ko'rishguncha sog' salomat bo'ling azizlar deymiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.